Assalomu alaykum, hurmatli Beruniy tumani aholisi. Mana bugun 8-dekabr O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilinganiga 28 yil to'ldi. Bosh qomusimiz bizning asosiy insonparvarlik, o'zimizning huquqiy jihatimizni eng anglab yetadigan qonunlarimiz to'plami qabul qilinganiga bayrami tumanlarda umuman respublikamiz bo'yicha keng tarzda nishonlanmoqda. Aynan mana bugun bayramga bayramona tuhfa sifatida tumanimizda mana shunday bir yaxshi go'sht va go'sht mahsulotlari ishlab chiqaruvchi korxona ishga tushmoqda. Aynan sher kolbasa mahsulotlari nomi ostida bugun amalga oshiriladigan mana shu ishlab chiqarish sexi 1 milliard 300 million so'm evaziga mana shu yerda bank kreditlari asosida qad ko'targan. Demak, bu yerda bugungi kunda 4 ta yangi ish o'rni yaratilgan hamda mana shu yerdagi eng zamonaviy uskunalar aholiga xizmat ko'rsatish sifatini yanada yaxshilash bo'yicha xizmat ko'rsatadi. Bugungi mana shu muhtasham joyini ochib berish uchun so'zni Beruniy tumani hokimi Saparbayev Atabek Xudoybergenovichga beramiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Hurmatli bugun tadbir qatnashchilari, hatta bugun ajoyib kun 8-dekabr xalqaro O'zbekiston Respublikasining Konstitutsiyasini qabul qilingan kuni 28 yillik bayram keng nishonlanyapti. Va aynan shu kunda mana tadbirkorimiz Suhrob tomonidan shu o'zining faoliyatiga qo'shimcha ravishda mana ukalari bilan kelishgan holda yangi tumanimiz uchun zarur bo'lgan go'sht mahsulotlarini qayta ishlovchi korxonaning qad rostlashi bugungi kunda mana shu yaxshi niyat bilan aynan shu kunga tayyorlab mana shu tadbirga taklif qilyapti. Avvalom shu Suhrob o'zini yaxshi niyat bilan boshlab sher brendi bilan mana shu brend bilan boshlayotgan ishlaringiz, chiqaradigan mahsulotlaringiz nafaqat O'zbekistonda, balki eksportga ham jo'natiladigan darajada o'zining bir iste'molchilarga ega bo'lsin. Shu brend bilan keyingi mahsulotlar turlari ham qo'shilib, shu tumanimizda eng yirik ishlab chiqarish korxonalaridan biriga aylanishini va aynan shu mahsulot orqali Beruniy tumanida shunaqa mahsulot chiqayotganligi orqali shu Beruniy tumanida chiqadi ekan degan gaplarni eshitish har birimizga nasib etsin. Mana shu boshlayotgan tadbirkorlik ishlariga muvaffaqiyat, omad tilayman. Doim shu xarid qilingan mahsulotdan iste'molchilarimiz, xalqimiz manfaatdor bo'lib, doim shu mahsulotni shu bilan sog'inib kelib barakatli bo'lsin va o'zlaringizga katta bir daromadlar keltirsin. Mana shu tarmoq tez kunlarning ichida o'zini oqlab, ikkinchi filiallarni ham shu tumanimizda kengroq joydan tashkil qilib, ish hajmini kattaroq, bundan ham kattaroq qilib tashkil qilishda omadlar tilayman. Hammaga avvalom ushbu bino, imorat, shu ishlab chiqarish korxonasi hammaga muborak bo'lsin. Va albatta bugungi kunda mana 8-dekabr oyi o'zi eng qisqa oy, chunki bayramlar bilan to'la. Bugungi bayramim hammangizga muborak bo'lsin. Oldimizda mana katta yangi yil bayrami yotibdi. Mana shu yangi yil bayramiga hammaga eson-omon yetib, yangi yilni kutib olish. Albatta bugungi tadbirdan foydalangan holda aynan shu sher brendi ostidagi mahsulotlar dasturxonlaringizda bo'lishini tilab qolaman. Hammaga omad, sog'lik, baxt tilayman. Rahmat katta. Mana hurmatli sektor rahbarlari
Bosh o'risi o'zi oldin o'risingizda bosh o'risi o'shab beribsiz. ish ko'rdingiz, xudo xohlasa. Ular nima yaxshi zo'r o'qdi. Salomlik. Yetti sakkiz qon chiqarmadim. O'sha yangi yildan keyin yana ko'paytiramiz, xudo xohlasa. Hadi be. Zo'r yutlarimiz. Ara, mantalardan çeviriyorlar. Chatdagi brend buloq, Tamam. Mana shu degan. Gel. May koydum onu. O'zgartirish Mayla var. May. Bunda sala yok da. Halal var ama. Fakat mal. Bulan çıkımı? Hemmesi öden tamam. Bizim asosiy brendimiz mana shu. Ne farkı var? Farqi bor. İşte Zor, acayip. Boyunda gelmiş. Zor, acayip. Kalau dikasih music teknik buat Alo. Navbat rakasini bo'lib qoldimi? Nasib hakam keldi. Sonra yaparsınız kutir degen. Bunu uyguladım. Fark yaratgan hamma narsa. Fark. Karnede bir-iki jinoyatlarda qo'yib, ba'zi bir-iki ishlarni ko'rib chiqarilgan. Neydi? Bo'ladi, o'ng bo'lsin. Muborak bo'lsin. Gap turibdi, shu daraja rasxodni olib tashlagan vaqtida xalqlar qanday arzon bo'lsa, olib keladi uni, savdo nesi bor uni. Xalq uchun ham yaxshi. O'rtada misol uchun bir-ikki qo'l kamaygan vaqtida ham baribir xalqqa foydali bo'laveradi-da bu narsa. Bir-ikki so'm arzon bo'laveradi. Texnologiyam o'zimizdan ekan masalan. Bo'ladi.
muborak bo'lsa yana olmoqda. Rahmat. Oldimda turib yo'lda